Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Ayol eridan pul toping deb talab qilsa bo'ladimi debdilar. Albatta, ayol eridan pul top deb talab qilishligi joiz. Chunki pul topishlik haqiqatda erkakning zimmasidagi vazifa. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddalallohu ba'dahum 'ala ba'd va bima anfaqu min amwalihim." Erkaklar ayollar ustidan hukmron. Nima bilan desa, birinchidan Alloh ularni erkak qilib afzal qilganligidan unga kuch bergan, iroda bergan, quvvat bergan. Ikkinchidan o'z mollaridan ona nafaqa qilganliklari sababidan degan. Demak, erkak men boshliqman deyish uchun nafaqa qilish kerak. Ya'ni xotinga bo'lsaqaga pul topish kerak. Agar pul topmasa, ayol aytsa bo'ladi. Pul topasan yoki menga boshliqman degan gapni yig'ishtirasan. Ya'ni javobini berasan deyishga haqqi bor. Erdi chunki zimmasidagi vazifa bu. Va xuddi shuningdek Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlarida ham bu narsalar hammasi erkaklar zimmasida bo'lgan. Ayol unda yordamchi bo'lishligida ham hech qanday muammo yo'q. Ayolni kiyim kechagi ham, yeydigan narsasi ham hammasi erdi zimmasida. Va al-mawludi lahu rizquhunna va kiswatuhunna bil ma'ruf. Farzandlar otasiga, ayollarning kiyim kechagi ham, rizqi ham hammasi urfga qarab, hammasi farzandlar otasi zimmasida degan. Xuddi shuningdek, yunfiq du sa'atin min sa'ati va man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Alloh. Boy odam boyligicha bersin, rizqi tang odam esa qodir bo'lgancha bersin ham degan. Faqat ayol kishi endi g'ami shu bo'lib qolib, erini o'zini bir quliga aylantirib olmaydi albatta. Shu dunyoning quliga aylantirib olmaydi. Topasan qayerdan bo'lsa ham, nima qilib bo'lsa ham. Agar bu darajada dunyoning quliga aylanib qoladigan bo'lsa, Alloh taolo unda erkakni unga majbur qilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uylarida mana oylab qozon qaynamasdi. 3 oylab qozon qaynamagan vaqtlar bo'lardi. Shuning uchun ayollari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan nafaqa talab qilishdi. Ya Rasululloh, bizga ham mana shunaqa nafaqa bering. Bizni ham ya'ni go'yoki yashaylik degandek qilib talab qilishdi. Endi ma'lum, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar xohlasa va Alloh tog'ni tilladan qilib berardi. Lekin Rasululloh shunaqangi hayotni tanlagandilar. Shunda Alloh taolaning so'zi tushdi. Ya ayyuhan nabiy qul li azvajika in kuntunna turidnal hayata dunya va zinataha fata'alayna wa mat'akunna wa sarihkunna sarahan jamila. Ey payg'ambar, ayollaringizga ayting. Agar shu dunyo hayoti matohini istaydigan bo'lsanglar, kelinglar. Sizlarga shu matohlaringizni beraylikda, chiroyli qilib jo'natib yuboraylik dedi. Demak, mana hatto ochiqchalik bilan unaqa qilib topasan deb turib olish yaxshi emas. Erkak qo'limdan kelganini qilyapman, nima qilay desa, mana shunda kerak bo'lsa taloq beraman desa ham keyin haqqi bo'lib qoladi. Chunki Alloh mana payg'ambarga shunaqa deyapti. Shu kerakmi sizlarga, kelinglar beraylikda, chiroyli qilib jo'natib yuboraylik deyapti. Alloh agar rasul, Alloh rasulini istasanglar, Alloh taolo sizlardan muhsinatlarga buyuk ajrlarni bitgan degan. Shuning uchun ayol talab qilsa, bu urfga qarab, odatga qarab bir insob bilan talab qilish kerak, Alloh alam.